Sizlar har birilarga xayrli kun bo'lsin. Bugun siz bilan birga 3ta xonadonga boramiz. 3ta xonadonda ham 3ala onajonimizga qalblarga quvonchlar ulashamiz. Azizlar, bizdan uzoqlashmang. Birinchisi Navruz to'yxonasida bo'ladi. Buni ular bilmaydi. Surpriz bo'ladi azizlar. Siz bilan birgamiz. Do'stlar, bugun Azamatjon Dilfuzo oyimni qutlab, Nilufar Qoyim o'z guruhi bilan tashrif buyurgan ekansiz. Agar bitta chiroyli qarsak kelsanglar, va mana shu aziz mehmonimizni davraga taklif qilib qo'yardi. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ashida shukronali onlarda hamnafas bo'lib o'tirib, sizlarni didorlashtirgan yaratgan Allohimizga behisob shukronalar bo'lsin. Assalomu alaykum deymiz. Bugun 2 yosh baxtini yuraklarga yaqin olganlar. Qutlug' qadamlarini azamat otamiz xonadonlariga rangiga deb ularga shukrlarda hammamiz bo'lganlar. Azizlar, bugun mashhur xonadonga tashrif berdik bizga Dilfuza onajonimiz azamat otamizni muborakbod etmoq uchun. Qarayki, hozirlarda oq yuvib, oq tarab voyaga yetkazib, bugun kecha qiz saqlaguncha tuz saqla. Belgachilarga rozi bo'lib, katta farzandlari Shahnoza oyni Ozod otamlarga kelin qilib uzatib, bugun Dilnoza oyni sizni bizning vaqtingizda turmushni mushkili qirg'izlar yuqorida dunyoni bir kamalida baxtlari butun bo'lsin deya niyatlar qildilar. Bugun Dilfuza onajonimiz aytadilar, hay hay o'lim, jon o'lim, o'lim ayting yor yor. Jonim qizim otini qo'shib ayting yor yor. Kelin bo'lgan qo'ylaringdan onajoning aylansin. Bobur tushgan xonadoning faqat ko'rlarga kelsin. Sen tug'ilgan cholingda eng nafis ot tanlagandim. Qizlar ichra yagona imonli bo'l degandim. Oylardan ortiq ular seni ko'pdan qo'ri qilagandim. Baxtligina bo'lgin bolam deya Xudodan so'ragandim. Mana bugun bir arvonim, orzularim ushaldi. Yilqalarim, tergallarim sepik bo'lib tushaldi. Yana bir arvonim nabiralar ko'rayin. Ko'chalarni to'ldirib, beshik olib borayin. Alpoqishdek o'g'ilim, barchinoyiday qizlar ko'r, o'sha qarib, zavjang bilan bir umrga baxtli bo'l, davra-davroningni so'rga deganlar qildilar. Dilfuzonajon, jannat deyishadi, jannat onalarni poyida bo'lsa. Aytingchi, yomonlik tilaydimi o'z bolasiga? Onajonini ranjitgan kim bo'lar axir? Siz dunyo turguncha tiling onajon, doim e'zozda hurmatda bo'ling onajon. Go'zallik, latofat, nafosat sizni tark etmasin deya ajoyib guldastalarni, eng sarasini bugun Shahnoza qizingiz, qolaversa qaynonalari Ozod opamiz nomlarida qabul qilib oling. Azamat ota, bergan so'zlaringizga rozi bo'ling. Otajon, qizimiz, qizlarimiz borgan joylarda qo'shcha qarisinlar, baxtli bo'lsinlar. Axir otani, onani murodi, maqsadi farzandini baxtini, kamolini ko'rish. Ilohim, bitta non sinsa ham to'ylaringizda yaxshi kunlaringizda sinsin. Yaxshi kunlarni ko'rganingizda qatorlardan xato bo'lmasdan yuragiga yaqinlar yana sizni quvonchingizga sherik bo'lsin deya niyat bildirdik deyishadi. Qiz o'stirgan, qolaversa ikki qiz o'stirgan jannati bo'ladi deya. Jannat ana shunday onalarimiz, otalarimiz poyida. Bugun otasini qanotiga qanot bo'lgan,
toliqqanda bellarga ko'chmador bo'lgan onajonim, uyingirga to'ldirgan mart kiyov o'g'illar sizga muborak bo'lsin. Payg'ambarlar kiyovlarni siylagan kiyov bolam, o'z bolam, mani qora ko'z bolam, qo'lingizda tur jonim, arslonim, bek bolam deya bugun chiroyli duolardan, hayo, ibolardan Dilnoza oyni, qolaversa Shahnoza oyni seplarini yasatgansiz. Bugun ikkala kelin qizimizga aytamiz, otalik pandum eshit qilma faromush hech qachon. Endi sizga ikki ota, ikki ona mehribon. Qaynotingiz ota deb, qaynoningiz onajon rozi bo'lsa agar ular, biz rozimiz. Ikki jahon deya bugun ko'zlarida sevinch yoshlari qalqib turibdi. Ilohim g'am yoshlari ko'zlarini yoshlatmasin. Bularni farzandlarni, nabiralarni kamolini ko'rganlarda ham azizlar yana hamma pas bo'lish vaqtiga niyatlar etsin. Agar qo'linglar bo'sh bo'lsa, kelinlarimizni baxt ishoniga tugildiraz, tasbihlarni qasrlab kelinglar. Buyursin deymiz farzandlaringiz kamolini ko'rmoq, so'ngsiz mehnatlaringiz yashnab surmoq. Qo'shiq qarab yuring, juftingiz bilan o'yingizga to'lsin yor-yor. O'lanlar, bugun ikki dunyo saodati otamizga hamroh bo'lsin. Qur'oni Karim muqaddas kitoblarni taqdim etishni bugun farzandlar nomidan taqdim etyapmiz. Azizlar, iymonlari, but, g'ururlari salomat bo'lsin. Qadrlari tog'lardanda baland bo'lsin. Qur'oni Karimlarni o'qib, tavof qilib, sajdaga bosh egganlarida farzandlar shahrida duoga ochgan qo'llari bilaklari tolmasin deya niyat bildirdik. Keling endi bugun Azamat ota, Dilfuza onajon, yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimiz qo'shgani bilan qo'sha qarib baxtli bo'lsin. To'yimiz, farzandlaringiz aytyaptilar, to'yimiz otajonim, onajonim xuroma bilan fayzli. To'yimizni fayziga fayz qo'shsa ajab emas, bir g'ubordan chiqib farzandlar shaniga o'yini bilan dadajon, onajonlari, qaynona, qaynotalari davramizda o'ynasin. Marhamat, agar qo'linglar bo'sh bo'lsa, gildiraz qarsaklar bilan olqishlar kiramiz. Davramizga otajonimiz, onajonimizni darrov o'yinga taklif qilamiz. Qizlar bilan birgalikda. Bo'linglar azizlar, oltinga teng vaqtingizni oldik, uzr so'raymiz. O'z navbatida minnatdorchilik bildiramiz bugun shirin zabon sohibasi ustozimizga teng Hadisha Bonu opajonimizga. Qolaversa ovoz operatorlarimiz, bugun payshanbaning bulbuli, shirali ovoz sohibi azizlar Erkinjon akamiz Musulmonovga minnatdorchilik bildiramiz. Azizlar, barchalar bilan xayr demaymiz. Yaxshi kunlarda omonlikda yuz ko'rishlikni Alloh nasib aylasin. Ko'rganda ko'rishguncha omon bo'linglar.